Behruz akamga, Jasur akamga challenge deb, challenge'ga ответ qilib video qilib qo'ysalaringiz bo'ladi. Behruz aka, men fursat otaman lekin sizdan. Ishonasizmi? Balkim buni lekin vaqt ko'rsatadi. Akalar, boyadan beri Behruz aka menga saltoni zo'r otaman, sizdan ham zo'r otaman deb qo'pol bo'lsa ham kar-kar qilyapti-da. Hozir ikkalamiz bitta challenge qilamiz dedik. Salto otamiz, kim uzoqqa tushsa yutqizadi, kim yaqinga, ya'ni o'zini otgan joyiga tushsa yutadi. Bu narsa sizlar uchun ham challenge. Agar для интересно, endi qiziqarli bo'lsa, o'zlaringiz qilib ko'ringizlar, video qilsalaringiz, Behruz akamga challenge deb, challenge'ga ответ qilib video qilib qo'ysalaringiz bo'ladi. Hozir biz ikkalamiz salto otib ko'rsatamiz. Let's go. Jasur Vakot birinchi boshlab beradi. Давай. Сейчас, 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 сейчас. Yo'q, yo'q, tez tez yut. Eslab qolamiz. Mana bu yerda. O'lchayapman. Ой, Oy oy oy. Joyiga tushgan-ku. Хорош. G'olibni aniqlay olmaganlarga qayta oshib ko'rsataman. Yangi yo'li bilan. Oy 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 oy. Четкий. Qayerga tushganini ham ko'rsating bitta. Mana.